Hammaga salom. Sizlar bilan Hikmat Abdurahmonov. Bir haftada bir marta kamida syomka qilishga kelishganmiz. O'shaning uchun ishlarni bitirib, mana uyga kelib sizlar bilan suhbatlashish uchun tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Mentorlik sessiyalarimizni davom ettiramiz. Umid qilamanki, bizni bu ko'rsatuvlarimizni sog'inib kutib turibsizlar. O'shaning uchun ko'p vaqtni o'tkazmasdan keyingi savolimizga o'tmoqchiman. Mana haqiqatan bir aytmoqchimanki, savollar ko'p, qiziqarli. Ularni hammasiga albatta javob berishga vaqt bo'lmayapti, lekin kuzatib, like bosib, ba'zi joylarda kommentariyalar berib turibman. Mana bir haftaning ichida juda ham ko'p turli xil savollar kelibdi. Yosh talabalardan, tadbirkorlardan, ish boshlash to'g'risida, o'qish to'g'risida, startapni endi boshlagan ishingizda muammolar to'g'risida turli xil savollarni kuzatib bormoqdaman. Endi shuning uchun bugun quyidagi savolga javob bermoqchiman. Mana menga menimcha qiziqarli tuyingan bir savol Muhammad Sulaymonovdan kelibdi. Muhammad ukaxonimiz savdo sotiq bilan shug'ullanar ekanlar. Ularning savollarini o'qib bermoqchiman sizlarga. Assalomu alaykum. Hurmatli Hikmat Abdurahmonov. Soham chakana savdo. Oziq-ovqat bozor aholisi bozor aholiga xizmat ko'rsataman. Savolim, men ishchi bo'lib yurg'izaman va hozir investor topib chiqib ketmoqchiman. Yaxshi ko'rgan ishim savdo, magazin ochish va hamma tomonlama analiz qildim. Raqobat kuchli. Ochmoqchi bo'lgan joyimda 15 kvadrat, kunlik savdo 2 million. 15% ishlar ekan, ya'ni rentabilnost 15%. Menga yoqqani aniq raqamlarda buni birgalikda sizlar bilan tahlil qilib ko'ramiz. Raqobatim 30. Menimcha 30 ta do'kon bor demoqchilar shu atrofda. Raqobat 25%. Menimcha raqobat 25% natsenka ustama bilan ishlaydi demoqchilar, marja bilan ishlaydi demoqchilar. Ishlashar ekan. Hozir qarz olib shu do'konni yurg'izishimga nima maslahat berasiz? Klient kirdi chiqdi, kuchli kuchsiz analiz, kuchsizlarni analiz qildim. Ochmoqchi bo'lgan do'konim sharoit ko'rinishi og'ir, lekin 15% ga ishlar ekan va klient kirdi chiqdi 70%. Savollarimiz sifatli buzilib ketyapti. Sal savollarda menimcha orfografik xatolar bor, lekin bu narsaga e'tibor bermaymiz, sababi eng muhimi mazmuni, savolning mazmuni. O'shaning uchun agar bularni savollarini yana bir qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, demak, Muhammad ukaxonimiz savdo sotiq bilan shug'ullanadilar. Bevosita qilayotgan ishlardan juda ham miriqadilar, mazza qilib ishlar ekanlar. Hozirgi kunda savdogar, ya'ni o'zlari savdo xizmatida turar ekanlar. Lekin bu yerda tushunishim bo'yicha investor topib, shuni boshqarishga o'tmoqchilar, ya'ni do'konni ijaraga olib, o'zlari rahbarlik qilmoqchilar. Va qisqacha ma'lumot beryaptilarki, qaysi biri, demak, raqobat, qaysi do'kon nech pul ustama qo'yadi va o'zlarini maslahatlari bilan, ya'ni o'zlarini bu aniq keyslar bilan, keys desak bo'ladi, shu keysning asosida maslahat so'rayaptilar. Endi Muhammadni savollarini alohida menga yoqqan joyi shuki, o'zimni bevosita shu to'g'risida tajribam bor. Agar adashmasam, universitetda o'qib yurganimda taxminan bir 2-chi yo 3-chi kurs payti edi. Bir do'stim bilan, Anvar degan kursdoshim, do'stim, yaqin do'stim bilan birgalikda o'shanda ke Hikmat birga do'kon qilaylik deganida Anvar va biz turli xil joylarni o'rganib bir do'konni tanlaganmiz. Hozirgi paytda Eski Toshmiy deyiladi, o'sha Eski Toshmiyning yonida do'kon ochganmiz. 99-yil bo'yotgan gap, demak, mana 99-yil bo'lsa, 97-yil universitetga kirgan bo'lsam, 3-chi kurs talabasi bo'lgan ekanman. 3-chi kurs talabaligimda 16 yoshda universitetga kirgan bo'lsam, 16, 17, 18, 18 bilan 19 yosh orasida do'kon boshlaganmiz Anvar do'stim bilan va xuddi shu bilan hozir aytib o'tayotgan muammolardan, xuddi shu bilan, demak, Muhammad aytayotgan masalalar bilan duch kelganmiz va shu tajribam asosida va albatta keyinchalik marketing va biznes to'g'risida olgan tajribam asosida ba'zi tavsiyalarni bermoqchiman Muhammadga. Endi birinchidan, do'kon umuman savdo sotiq yomon faoliyat emas, yaxshi faoliyat. Ayniqsa endi ilk qadamlarni qo'layotgan inson uchun, ayniqsa bular
aholiga xizmat ko'rsataman, shu menga ish yoqadi deganlar menga juda ham yoqib tushdi. Ya'ni bu odam o'zlarini ishlarini sevar ekanlar, bu yaxshi dalolatdan, bu yaxshi bir ramzdan dalolat beradi. Bu demak, o'zlarini bir narsani sevib qilishlari albatta muvaffaqiyatga ularni eltuvchi eng asosiy omillardan biri. Shundan boshlaylik. Ya'ni inson o'zini ishini yaxshi ko'rib, sevib qilish kerak. Endi bular qarang, oddiy sotuvchidan men rahbarligiga o'tmoqchiman. O'zim shu narsani investor pul topib, o'zim boshqarmoqchiman deganlar juda ham yaxshi bu omil, sababi inson o'zini karyerasini, o'zini kelajagini rejalashtirish kerak va qaysidir faoliyatda rahbar, biznesmen bo'lishdan oldin shu faoliyatda ishlab ko'rish juda ham katta imkoniyat va kuchli tarafini beradi. Sababi siz o'zingiz do'kon sotuvchi bo'lib ishlagan joyingizda pul aylanmalarini, shu joyni kuchli va kuchsiz taraflarini va bevosita shu biznes modelini shakllanishini yaxshi bilasiz. Chunki siz o'sha yerda qaysidir muddat ishlab ko'rgansiz. Bu juda ham katta ustunlik beradi. Aslida misol uchun kelib turib, hech bu faoliyatda shu joyda ishlamagan odam bo'lib turib, butga pul tiksangiz, albatta sizni ko'p yaxshi va yomon yangiliklar va chaqiriqlar kutadi. Lekin shu joyda siz faoliyat ko'rsatgan inson bo'lib turib, o'sha joyga pul jalb qilsangiz, investor menimcha u ham rozi bo'lish osonroq bo'ladi. Chunki investor ham so'raydi: "Sen bu faoliyatni qilganmisan? Qayerdan bilasan bu yurishini, yurmasligini? Qancha daromad berishini osmondan olib yozdingmi? Misol uchun biznes planing bormi yoki hech bo'lmasa daftar ochib ko'rsat, shu yerda shunaqa pul oqimi bormi?" degan savollarni albatta beradi. Bergan paytda o'sha yerda savdo qilgan odam albatta uni kuchli taraflari bo'ladi, sotuvchi bo'lgan odami. Endi qaranglar, misol uchun ozgina tavsiyalardan o'tadigan bo'lsak, birinchi man tavsiya beradigan narsa bu 4P instrumenti. Ya'ni marketingda 4P degan, demak, instrument bor, ya'ni 4 ta P harfini расшифровкасini qilamiz. Birinchisi bu joy, ya'ni place. Place-ni 4 ta P ning birinchisi place, keyin product, keyin promotion va значит price. Mana 4 ta P ni biz u yoki bu ketma-ketlikda o'rganamiz. Endi kelinglar place'dan boshlaymiz. Place bu joy, ya'ni do'stimiz Muhammad joyni o'rgansinlar. Joyni o'rganayotganda qanchalik tizimli yondashsangiz shunchalik yaxshi. Shu joyni kartasini chizing. Misol uchun oziq-ovqat bozori deyaptilar. Oziq-ovqat bozori bo'lgandan keyin kartasini chizib, xaridorlar qayerdan kiradi-yu, qayerdan chiqadi shu narsani sxema qilib chizib ko'rish kerak. Bu qiyin narsa emas. Bu 4P instrumenti juda ham oddiy, uni hamma tushunadi, qiyin joyi yo'q. O'shanchun hayron bo'lib, qiyin narsa taklif qilyapti hikmat demaylar. 4P juda ham oddiy instrument. Uni hozir biz o'zimizdan tilda aytganda dehqonchasiga tushuntiramiz. Ya'ni joyni tahlil qilishimiz kerak va uni kuchli va kuchsiz taraflarini bilishimiz kerak. Joyni sxemasini qilganimizdan keyin xaridorlar qayerdan kiradi, qayerdan chiqadi. Shunga qarab bu do'stimiz o'rganib chiqishlari kerak. Ularning do'konlari yaxshi joylashganmi, yo'qmi? Do'konni tanlayotganda albatta sxema qilib, qayerdan kiriladi, qayerdan chiqiladi, qanchalik sizni do'koningiz manfaatli, kuchli taraflar bormi? Ya'ni bozorni kirayotganingizda birinchilar qatorida joylashgan bo'lsangiz, albatta sizni P place kuchli tarafingiz bo'lsa, boshqalardan ko'ra kuchli tarafingiz bo'ladi va uni siz o'zingizga manfaatli ishlatishingiz mumkin. Endi aytaylik, siz sxema qildingiz, joy tanladingiz va o'zingizga qulay, xaridorlarga qulay joyni tanlab kelishdingiz, ijara shartnomasini qildingiz. Albatta iloji boricha yozuv chizuv qilib qo'yish kerak, chunki ko'pincha ko'ramiz bozorlarda buzilish paytida ko'pchilik o'zini huquqini talab qilishga qiynaladi, chunki ilk bor avvalambor so'rash kerak u joyni hujjati, kadastri, ijara shartnomasi, shularni hammasini puxta qilib qo'yishni tavsiya qilardim do'stlarimizga. Chirog'ini o'yling, ya'ni do'kon bo'lgandan keyin mana men chet elga ko'rganda, chet elda yurganda albatta shu narsaga alohida e'tibor beraman. Do'konlarni juda ham zo'r qilib qo'yadi. Chiroqlaridan boshlab vitrinasigacha top-toza, tozalikka e'tibor berishadi. Vitrinani, chirog'iga va umuman kirganda ishlash jadvali, ya'ni nechidan nechigacha ishlaysiz, har kun ishlaysizmi yo'qmi, mana shu ma'lumotlar sizga elementar tuyuladi, lekin xaridor uchun juda ham katta imkoniyat va juda ham sizni faoliyat ko'rsatayotgan faoliyatingiz to'g'risida yaxshi ijobiy ma'lumot beradi. Shuning uchun 4P ni joy bo'yicha place ni albatta e'tibor berib yozing. Hamma siz
raqobatdagilarga qaraganda nima ustunlik tarafingiz bor va shuni siz joyini qanchalik chiroyli ham remont qilib, ham uni chiroqlarini qilib, ham uni rasmiylashtirib, ham uni o'zingizni ustunlik tarafingizga aylantirishga nima yordam kerak. Ikkinchi piga o'tamiz, bu narx, ya'ni price. Price deganda siz mana bu yerda aytib o'tyapsizki, men boshqalarga qaraganda 10% kamroq ustama qo'yaman, deyapsiz. Ya'ni qolganlar 25% natsenka bilan ishlaydi. Men 15% natsenka bilan ishlamoqchiman, deyaptilar Muhammad do'stimiz. Bu albatta yaxshi instrument, yaxshi qurol, lekin bir tavsiya beramanki, narxni o'zi sizga ustunlik berishi uzoq muddatli bo'lishi mumkin emas. Ya'ni tasavvur qiling, u raqobatingiz, siz bilan raqobat qilayotgan konkurentingiz ko'rdi-da siz raqamlaringizni va sizni narxlaringizni. U ham shuna qilib qo'ydi. Keyin siz yana ozgina tushirdingiz. U yana keyin tushirdi. Mana shuna qilib raqobatda faqat narxni kuchli tarafim bo'ladi degan o'yinchilar odatda yutqizib qo'yadi. O'shaning uchun men narxni hammadan arzon qilaman, bu menga katta plus beradi deganlarga men tavsiyam unchalik narxni tushirish bilan ovora bo'lib yoki u narsaga sho'ng'ib ketmang. Undan ko'ra narxni hamma bilan barobar qilgan taqdirda ham xizmatga, servisga ko'proq e'tibor berishingizni tavsiya qilardim. Do'konlarga kelganda O'zbekistondagi do'konlar afsuski biz ham bu narsaga qiynalardik, lekin bu narsani hozir yechadigan yo'llari bor, bu ценник qo'yish, ya'ni narxini albatta xaridor kirganda ko'rish kerak. Bu sizga shaffof ishlashingiz to'g'risida, halol ishlashingiz to'g'risida eng ilk bor muhim signal. Ya'ni mana albatta sizga beradigan tavsiyam, narxlarni vitrinaga albatta yozing. Nima tovar sotishingizdan qat'iy nazar, bu faqat bu Muhammadga taalluqli narsa emas. Narx agar luxury product bo'lmasa, ya'ni iste'mol mahsulotlari, kundalik biz iste'mol qiladigan tovar va xizmatlarga albatta narx ko'rinarli bo'lishi shart va shunda siz xaridor sizdan shubha qilmaydi va sizga ko'proq psixologik darajada ko'proq ustunlik beradi. Ochiqlik faoliyatini ko'rsatayotganingizga. Keyingi P bu promotion, ya'ni oldinga surish. Bu demak reklama qilish oddiy tilda aytganda. O'zingiz uchun savol bering. Sizni reklama qiluvchi instrumentlar qaysi? Bozorda chakana savdo paytida hamma bilan barobar ishlayotgan paytingizda albatta balkim boshqalardan ajralish imkoniyatingiz katta bo'lmasligi mumkin, lekin aslida bu yerda ham ba'zi yaxshi instrumentlar bor. Masalan, aytishimiz mumkin, bizning yonimizda bir do'kon bor. Xuddi shunaqa sizni do'koningizdagi oddiy oziq-ovqat do'koni, ular nima qilib qo'ygan? Telegram kanal qilib qo'ygan, Instagram ochib qo'ygan. O'zini o'sha atrofda yashaydigan odamlarga nomerlarini kichkina qog'ozchaga berib, qo'liga berib qo'ygan. Ya'ni dastavka qilish kerak bo'lsa, men olib kelib beraman. Okay, telefon qiling. Yengilliklar bo'lsa, xabardor tutaman deb, mana shu Telegram kanallarni ochib qo'yganlar. Ya'ni sizni xaridorlaringiz sizga qiziqadigan bo'lsa, ularga kundalik yengilliklarni tashab turishingiz mumkin. Bu oddiy instrumentlar, kuponlar qilishingiz mumkin. Telefoningizni alohida dastavka vizitga tarqatishingiz mumkin. Bu qimmat bo'lmagan instrumentlar. Va albatta ijtimoiy tarmoqlarni ishlatish. Va 4-P bu product, ya'ni asosiy sizni tovarlaringizni bu xushbo'y bo'lishi, ularni sroklardan chiqib ketmasligi, shelfing deydi, ya'ni merchandising. Siz ularni to'g'ri taxlashingizni o'rganishingiz, bilishingiz bu san'at. Tovarlarni taxlash, to'g'ri taxlash albatta bu ma'lum bir san'at desa bo'ladi. O'shaning uchun bu narsaga alohida e'tibor berib, tovarlarni toza ushlab, kerakli uni texnik standartlari qaysidir birini salqin joyda ushlash kerak bo'lsa, qaysidir birini qaytanga isitib turish kerak bo'lsa, ya'ni shunga qarab issiq joyda ushlash, ya'ni o'zini texnik talablari va albatta xushbo'yligi va albatta jozibadorligini siz yaxshi shu vitrinani maksimal tarzda chiroyli yasatishingiz muhim va ularni o'z vaqtida boshqa raqobat qilayotgan kompaniyalaringizdan ko'ra yaxshiroq mahsulot olib kelish bilan kattaroq assortiment bilan ishlash. Har doim ham albatta assortimentni 100% qila olmaymiz, ya'ni xohlaganimizchalik, lekin iloji boricha shu narsalarga e'tibor berishingiz kerak. Endi moliyaviy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, do'konlarni yurg'izish albatta boshida qanaqadir oddiy daftarga yoziladi. Bu narsani hammamiz tushunamiz, lekin vaqti bilan Muhammad misol sifatida keltiradigan bo'lsak, bularni misolida investor bo'lsa, albatta hisobot berish, ularni hammasini to'g'ri olib borish. Hozirgi kunda Excel kichkina kompyuter, noutbuk olib, ularni hammasini Excelda avtomatizatsiya qilish, bu hozir oddiy narsa bo'lib qolgan. Bularni albatta uchotni to'g'ri olib borish
va halollik albatta siz sherikchilikda boshlaysizmi bu ishni yoki sizga kimdir pul beradi deysiz, siz unga faqat keyin qaytarasizmi, qarz qilib olasizmi, uni o'zingiz bilasiz, lekin qaysi yo'l bilan borganingizda ham hisob-kitobni juda ham puxta olib borish kerak. Shu ostatkalarni olish kerak, bir haftada bir, bir oyda bir tovarlarni ko'pligiga qarab albatta narxlarni yaxshi qilish kerak. Xizmatni to'g'ri yaratishingiz kerak. O'zingizni xaridorlaringiz bilan faoliyatingizni, ya'ni ochiq oydin olib borishingiz kerak. Endi undan tashqari ko'pgina boshqa marketing instrumentlari bor, qurollari. Bu bo'ladi SWOT, SWOT analiz, bu boshqa analizlarning turlari bor, lekin men sizga eng oddiy 4P'ni misol tariqasida keltirdim. Yana bergan tavsiyalarim albatta shaffof ishlash, qonuniy ishlash. O'zingizni ko'rgan o'sha faoliyat do'konini albatta qonuniy o'zingizga ijara qilib olish, ertaga muammo tug'ilmasligi uchun narx-navolarni shaffof ushlash, promotion, ya'ni uni xaridorlargacha maqsadli xaridorlaringizni, maqsadli auditoriyangizni yaxshi bilish va ularga shu ma'lumotni doimiy ravishda yetkazib turish va product, ya'ni o'sha sotayotgan mahsulotingizni sifatli qilish. Shu joyda suhbatimizni to'xtatamiz. Har doimdek eslatib boraman. Eng qiziqarli savollarga, eng qiziqarli takliflarga va kommentariylarga o'zimizni sevgan kitoblarimizdan sizga o'z tilaklarim bilan kitob bilan sovg'a qilishni tayyorman va shu bizni an'anaviy aksiyamizni davom ettiramiz. O'zingizni faolligingizni kuchaytiring, savollaringizni jo'nating, ularga mana ko'rganingizdek albatta javoblarini beramiz batafsil va keyingi uchrashuvlarimizgacha sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar.